O'zbekistonda stage qilingan M5 Competitionni damini bera oladigan VAZ 2107 borligini bilarmidinglar? 2023-yilda Qozog'istonda Sokol poyga trassasida drag bo'yicha musobaqalarda ko'zim bilan ko'rganimda ishonmaganman. Lekin bugun sizlarga o'sha mashinani ko'rsataman. Bu allaqachon кузовной mashina emas, shahar ko'chalarida harakatlana olmaydi. Rama, qo'l bola Jahongir aka bo'ttiga har bir narsani o'z qo'llari bilan yasaganlar. Orqa mostga e'tibor beringlar. 9 dyuymli Ford Mustangga tegishli bo'lgan драговый мост 2000 ot kuchigacha ko'tarishi mumkin. 29 ga 13,5 slick ballonlarni enini qaranglar, kattaligini. Зацеп yana ham ko'proq. Eng qizig'i, kapot ostini ko'rsatishimdan oldin bu videoga bitta like bosinglar va bunaqa noyob proyektlarni doimiy ravishda kuzatib borish uchun choynakning qopqog'iga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hozirgi kunda Jahongir akam mana shu spekdan 700 ot kuchiga yaqin quvvat olaman deyaptilar. Bu, o'rtoqlar, Opel'li 4 silindrli motori, lekin родной dan faqat blok qolgan. Qolgan hamma narsa доработанный, upgrade qilingan. Ko'rayotganlaridek, bu yerda nitro tizimi bor. Azotni окись ini havoga aralashtirib silindrga uzatib beriladi. Har bir silindrga ikkitadan форсунка o'rnatilgan. Garrett 42 turbinasi, bu 2023-yildagi spekdan qolib ketgan turbina, bundan kattasi olib kelib qo'yilgan, hozir o'rnatish jarayonida. Ko'rishinglar mumkin, intake, ya'ni havoni so'rish tizimi bu yerda interkuler bilan jihozlangan, u suv yordamida sovutadi. Salonda hozir yana qo'shimcha narsalarni ko'rsataman. Mana bu esa, o'rtoqlar, o't o'chirish tizimi, uchta сопла ni ko'rib turibsizlar, avtomatik o't o'chirish tizimi bilan jihozlangan avtomobilimiz. Bundan tashqari, yoqilg'i nasosi mexanik, elektrik emas. Bu yerda umuman akkumulyator, 12 volt degan tushuncha yo'q. Salonga zo'rg'a o'rnashib oldim. Kokpit yasalgan, ya'ni haydovchi uchun xavfsizlik karkasi yasab qo'yilgan. Mana bu shlemni taqalladi akam, bosadilar, har xil BMW, MMWlarni jazosini berishgan. Mana sizlarga aytganimdek, nitro tizimi va uni balloni, ya'ni bu yerda azot bor. Mana bu esa interkulerni sovutish uchun suvini muz soladigan бачок, u ham salonga solingan. Nimaga hammasi bu yerda qilingan? Chunki balans bo'lishi kerak. Haydovchi 70-80 kilo bo'lsa, 70-80 kilo vazn o'ng tarafda ham bo'lishi kerak. Ручной tushunishim bo'yicha и JZ, ya'ni Toyotani avtomatik transmissiyasi. Tabiiyki, bu parashyutni ochadigan рычаг. Mani qo'lim emas, Jahongir akamning qo'llari. Bizani ko'rayotgan akalarning ichida Jahongir akaga sponsorlik qilib, mana Rossiyada ham o'zimni brendimni olib chiqaman deydiganlar bo'lsa, albatta Jahongir aka bilan aloqaga chiqishinglar mumkin. Men ularni Instagramlarini albatta отметка qilib qo'yaman. Bu videoni albatta poygaga qiziqadigan, loyihalarga befarq bo'lmagan o'rtog'inglarga jo'natib qo'yinglar va Jahongir akani mehnatlari uchun albatta bu videoga like bosib, kommentariyda o'zinglarni fikrlaringlarni qoldirishni unutmanglar.